Qalqonsimon bez bu nima? Odam organizmidagi eng muhim endokrin bez hisoblanadi. Qalqonsimon bez traxeya, ya'ni halqumning old qismida kapalak shaklida yopishgan holda bo'ladi. Uni ikkinchi nomi shit, ya'ni qalqon deyiladi. Butun organizmni metabolizmini boshqaradi. Uning asosiy vazifasi organizmda asosiy modda almashuvini tezlashtiradi, organizmda energiya hosil bo'lishini tezlashtiradi, yurak ritmi, asab tizimiga ta'sir qiladi va tanada temperaturniy rejim, ya'ni tana issiqligini bir haroratda ushlab turadi. Keyingi funksiyasi bu o'sish, rivojlanishga ta'siri. Bolaning o'sishi, mushaklarning o'sishi, rivojlanishi, jinsiy, aqliy, jismoniy barcha rivojlanishi aynan qalqonsimon bezga bog'liq. Bolaning aqli, farosati, zehni, tafakkuri, idroki, xotirasining kuchliligi, intellektual qobiliyatlari ham qalqonsimon bezga bog'liq. Xo'p, agar qalqonsimon bez funksiyasi pasayib ketsa, odamda qanday o'zgarishlar sodir bo'ladi? Yod defitsiti holatida qalqonsimon bezda T3, T4 gormonlari sintezi buziladi. Bu o'z navbatida yoki qalqonsimon bezni gipofunksiyasiga yoki giperfunksiyasiga olib kelishi mumkin. Ko'pincha bizda qalqonsimon bezni gipofunksiyasi ko'p uchraydi. Bu nima holatlarga olib keladi? Bunda odam parishon xotir, xotirasi pasayishiga shikoyat qiladi. Soch to'kilishi kuzatiladi, terlari qurishni boshlaydi, oyoq qo'llarda qon aylanish susayish hisobiga oyoqlar, qo'llar muzlashni boshlaydi. Oyoq qo'llarida shishish holati kuzatiladi. Odam ertalab tursa, yuzlari kerkib, qovoqlari shishishiga shikoyat qiladi. Qizlarimizda ko'pincha hayz sikli vaqtida kelmaydi. Sababsiz semirish holatlari kuzatiladi. Yod tanqisligi hisobiga. Odamda ko'pincha qabziyat kuzatiladi. Bu esa ichaklarning nafas olishi, ichak motorikasini susayish hisobiga sodir bo'ladi. Qalqonsimon bez funksiyasi pasaysa, odamda jinsiy mayl, ehtiros ham susayib ketadi. Biror ish qilishiga zavq, shavq, aktivligi ham pasayib ketadi. Qalqonsimon bez funksiyasini pasayishi endemik bo'qoqqa olib keladi. Buni oldini olish uchun, kasallikni profilaktik qilish uchun albatta yod defitsit tanqisligini o'rnini to'ldirish kerak. Buni birinchisi ommaviy profilaktik hisoblanadi. Ya'ni xalq orasida yodlangan sifatli osh tuzini iste'mol qilish bilan o'rni to'ldiriladi. Ikkinchisi esa individual profilaktik hisoblanadi. Ya'ni o'sish yoshidagi bolalar, o'smirlar, homilador ayollar, emizikli ayollar ham kunlik yod miqdorini preparatlar ko'rinishida qabul qilishlari kerak. Ana shundagina biz har xil bo'qoq kasalliklarini oldini olgan bo'lamiz. Ularning asoratlarini ham oldini olgan bo'lamiz.